Yigit Jizzaxda 6 yil avval o'zi bilan yaqin munosabatda bo'lgan qizni o'ldirib, ko'mib yuborgan. Eng qizig'i, shu vaqtgacha qiz bedarak ketgan deya hisoblangan va uning ota-onasi farzandini chet elga ketib qolgan deya qidiruvga berishgan. Hodisa 2014-yilning kuzida, yana ham aniqrog'i 24-oktyabrda sodir etilgan. O'sha paytda Jizzax davlat pedagogika instituti talabasi bo'lgan, Baxmal tumanining Mug'ol qishlog'ida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan yigit, tanishganiga bir necha oy bo'lgan Novqa qishlog'ida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan qizga uylanish niyatida bo'lgan. Hovlimiz bor edi, hech kim yashamaydigan qishloqning chetida hovlimiz bor edi, o'sha yerda uchrashardik har doim. O'sha yerga bordikdan uchrashib ko'rishganimizda u aytdiki, u boshqa yigitlar bilan ham u qiz oldin gaplashardi-da. Keyin o'shanda 24-oktyabr kuni uchrashganimizda aytdi, "Men homiladorman" dedi. "Homilan kimdan ekanligini faqat bilmayapman" dedi. "Bolaga sen otalik qilasan" dedi. Keyin men jahl ustida yuziga bir shapaloq urgandim, u hushidan ketib yiqilib tushdi. Keyin men shu atrofda yotgan yerda yotgan elektr sim kabeli bilan uni bug'dim. 5-10 daqiqa bug'ganimdan keyin u nafas olishdan to'xtadi. Bundan roppa-rosa 6 yil muqaddam yigit qizni aynan mana shu uyga chaqiradi. Qizni bu yerda bo'g'ib o'ldirib, eski gilam ichiga o'raydi va kech tushishini kuta boshlaydi. Kech tushgandan so'ng esa mana bu yerga olib kelib ko'mib tashlaydi. Shu yerda yurganmiz, shuncha bu 6 yildan beri shu voqea bo'lgan ekan, qo'rqmay yurgan ekanmiz. Endi shu voqea yuzaga chiqqandan keyin endi qo'rqib qoldik-da, to'g'risi. U bola lekin shu yerga suv qo'yib yurgan paytda juda ham yaxshi bola deb o'ylovdim. 6 yil muqaddam bu atrofda hovli joylar kam bo'lganligi sababli qo'ni-qo'shnilar ham bu voqeadan xabar topishmaydi. Eng qizig'i, yigit bu yerda olma bog'ini barpo etib, tomorqa ekinlarini ham yetishtira boshlaydi. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Marhumaning ota-onalari, yaqinlari 6 yil davomida uni kutib yashashdimi yoki taqdirga tan berib unga azob ochishdimi? Qidiruvga berdim. Qidiruvdalar izladi, hech topolmadim. Mana shu 6 yil ichida mening pasportimda dadasining pasportini, zaks qog'ozlari olib chiqib ketgan edi. Birinchi pasport olishda ota-enaning pasporti kerak ekan deb. Ana keyin shundan qaytib kelmadi u. Hodisa natijasida qiz vafot etdi. Yigitga nisbatan esa jinoyat ishi ochildi. Ta'bir joiz bo'lsa, yo bilib, yo yoshlik sababli bilmay qilgan xatolari oqibatida eng katta jabrni har doimgidek ularning yaqinlari, aniqrog'i ota-onalar va norasidalar tortishadi. Organ xodimlari menga avval aytmadi, keyin ali qilgandan keyin kiyimlarini ko'rsatdi. Davlinim ko'tarilib, o'zim bilmagan holda shu yerda o'zim bilmay ham qoldim. Bolamning kiyimini ko'rib hali, kiyimini ko'rsin. Xudoyim bersin jazosini, davlat ham bersin jazosini. 6 yillik vijdan azobi men qiynadi. O'z aybimga pushaymonman, kechirim so'rayman barchadan. Xalqimizdagi qilmish qidirmish, qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi. Sayoq yurgan tayoq yeydi kabi naqllar bejiz emas. Ichki ishlar xodimlari xatti harakatlari bilan 6 yil bo'lganiga qaramay ochilgan ish yuzasidan ayni vaqtda Jizzax viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.